AQSh hukumatı endilikda Ukrainaga yordam berishni to'xtatishi mumkin. AQShdagi Respublikachilar partiyasi a'zosi AQShni Ukrainaga moliyaviy hamda texnik yordam berishiga qarshi chiqmoqda. Aynan kongressmen Matt Gaetzning fikricha Ukraina endi charchoq revolyutsiyasini taqdim etmoqda ekan. Endilikda Ukrainani qurol-yarog' bilan ta'minlash va moliyaviy yordam berishni to'xtatish hamda uni Rossiya bilan tinchlik kelishuviga tayyorlash kerak demoqda. Matt Gaetzning aytishicha, aynan Amerikaning o'zi tanazzul yoqasiga kelib qolmoqda. Endilikda Amerikada faqat soliqdan yig'ib olinadigan pullar qolmoqda va agar ular ham Ukrainadagi urushga sarflanadigan bo'lsa, Amerikada vaziyat yanada og'irlashishi mumkinligini aytgan. Aynan prezident Joe Bidenning o'zi ham 2022 yil mart oyida bergan bayonotida Ukrainani qurol-yarog' bilan ta'minlash 3-chi jahon urushini keltirib chiqarishini ham aytgan va bu aytgan bashoratlarni Bidenning o'zi unutib qo'ymoqda deb ta'kidlaydi kongressmen Matt Gaetz. Ma'lumot uchun Rossiyaning Ukrainaga bo'lgan bosqinida Amerikani, ya'ni Joe Bidenning Ukraina Kiyeviga bergan texnik hamda moddiy yordamlari umumiy 16.8 milliard dollarga yetgan va AQSh umumiy miqdorda 40 milliard dollargacha Ukrainaga berishi mumkin ekanligini ta'kidlagan. Xo'sh do'stlar, siz qaysi tarafdasiz? AQShning ishlari to'g'rimi yoki Rossiyaning ishlari yoki Ukrainaniki? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz buni albatta o'qib chiqamiz. Videoga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videoni esa barcha tanishlarga tarqatib qo'yamiz. Ular ham bu ma'lumotlarni bilishsin. E'tiboringiz uchun rahmat.